Assalomu alaykum. O'zbekistonda koronavirusga qarshi qayta emlash boshlandi. O'zbekistonda koronavirusga qarshi booster qo'shimcha doza bilan ixtiyoriy emlash boshlandi. Mamlakat bosh davlat sanitariya vrachining ko'rsatma xatiga muvofiq joriy yilning 17-noyabr kunidan boshlab to'liq emlangan fuqarolar 2 yoki 3 marotaba emlanganlar booster doza bilan ixtiyoriy emlanadi. Ta'kidlanishicha, qayta emlash aholi o'rtasida koronavirus infeksiyasiga qarshi immunitetni oshirish maqsadida yo'lga qo'yildi deyiladi xabarda.